Bor anavi. Yo'q, bor, ha, nafsapchada bor. Nafsapchada zo'ri bor. 10 ta qorbobani kiyimini 100 dollardan chiqarib yubordim. Olsang ol, olmasang yo'qol. E, bor e. San olasanmi, yo'qmi? Nafsapcha ozroq kelishtirib bering, bog'chaniki-ku. E, bor, yo'qol e. Bo'ldi, olamiz, olamiz. O'zi qor qizing bormi? Qorqiz ham kerakmi? Qorbobani olti qor qiz ham bo'ladi-da. Yo, to'g'ri. Qor qiz kerak deyapti, qayerdan topamiz? Yo'q, xayolingga keltirma. Jo'ra. Yo'q dedim. Sevgim uchun. Jo'ra, iltimos. Sevgim uchun, jo'ra. Jo'ra, yubkadan shamol kiryapti. Chida, sevgim uchun, chida. Ha, Qorbobo! Ya, alkashlar. Assalomu alaykum. 5 minut kirib ichkari ketdi. Akalar, men Qorbobo emasman, Sattor akani o'g'liman. Qorbobosan-ku! Aka, men Sattor cho'choq birakni o'g'liman, tanimayapsizmi? Mazgimni xotirma, Qorbobosan! Ya, men odamman. Ishim bor, mani ketishim kerakman. Suyimmi? Suyimni qilaman. E, sen nima bilan so'ysan? Pichoqmi shu? Kirmasang qolqizingni yirtaman. Kiramiz, kiramiz. Bo'ldi, kiraman, 5 minutga kiraman, chiqaman. Kiramiz. Добро пожалуйста. Ha? Добро пожалуйста. Bo'ldi, boshqa ichmaymiz. 100 gramm ich. Yo, sizni hurmatingizni qilib ichdik. Qayerda ko'rgansiz Qorbobo ichganini? Qorbobo 100 gramm ichgin. Aka, Qorbobo ichsa erib ketadi, tushunyapsizmi? Yuzi ketadi. Ey, o'ldirdingiz. Ichaman debdi. Uyat emasmi? Uyat emasmi, amaki, nima qilyapsiz? Yuzini bir ko'raylik. Ha, yuzi tepada-ku, yubkasiga nima tegyapsiz? Bitta ko'raylik. Nimani ko'rasiz? Yuzini bitta ko'raylik. Ha, och bir qo'rqib ketsin. Nima san sharmanda bo'laman. Och ketaylik, shoshyapmiz. Oching, bitta ko'raylik. Mana yuz. Mana. Ko'trini bu. Ha, Katrina Kayf, o'sha. Juda chiroyli qiz ekan. Bo'ldimi, ketaylik, bizga duo qiling. Bitta o'ynab bersin. Nima? Bitta o'ynab bersin meni. Endi bunisi ortiqcha. Ha, bitta o'ynab ber, chaqirib chaqirib chiqib ketamiz. Bitta o'ynab ber ukam. Ukam duorpatsinglar. Ha? Onasini erkasi, qorg'i sekin sekin chiqib ket. Chiqib ketaver, chiqib ketaver. Hozir kelamiz.